Akalarımız obunachilar ekan mana. Hozir ko'rishib oldik. Omad. Gap yo'q aka. Mashinani ko'rib yurishibdi-kan. Pulni qilib kela olasizlar musobirda yurganlar. Yaxshi. Mana akamiz. Rossiyadagilarga salom. Bo'ldi. Rahmat aka, sog' bo'linglar. Do'stlar, bu qismga xudo xolasa Matislardan, Namangandan xudo xolasa zo'r qilib qo'ldan kelgancha video qilib tayladik. Videoni ko'rasizlar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha. Kamchiliklar bo'lsa kommentariy yozib ko'rasizlar. Har xil qilib dehqonlar millionion qilib qo'ldan kelgancha video qilib tayladik. Variantlari ham bor xudo xolasa. Bestlardan, MX-lardan, yangilaridan iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qildik dehqonlar millionionlar. Like'ni bosib kommentariy yozib ko'rasizlar kamchiliklarni. Hamma mashinadan qilib oldik xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Yangi kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Uzbrand konditsionerda silkasi bor. Aziz obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana Matisimiz Namangan mashina bozoridan mokri asfalt. Aka, bu 89mi? Lux konditsionermi bu? Lux konditsioner, aka, diskka balon, balonlari yangi. Kraska bormi? Mana shu eshikda. Petnomi? Yurgani qancha? Kuplari bor ekan. Oppa, 107000 yurgan magnitofon bor, gaz bor, polik, chexol bor, salon. Ko'rib turibsizlar. Eshik holati. Pultlari bor. Nemena, ana chorodmatim. Ana do'stlar. Motor ochilmagan, akkumulyator holati. Gazi bor, konditsioner kutib turibdimi? Pultlari gacha bor ekan. Arqa salon. Gazi turibdi, zapaskalar joyida. Gazi 75 talik bu? Ha. 75 talik. Nima bo'ldi? Keldimi? Ha. Hech qulangan bu? 5 minut. Aka, necha pul deyapsiz? 5 minut. 5 ming kami bor. Kelishtirib xudo xolasa gazlari ham 705 talik. 705 talik. Pulti ham bor ekan. Bor. Pultlarigacha bor. Ana shu eshikda petnosi bor. Lux konditsioner variantga chi. Faqat naqdga. Baho berishdimi agar sir bo'lmasa mana shu bozorda? 4.5 qilishdi, qo'shilsa yurardi. Telefon raqamingiz? 90lik. 219 25 55 raqamlariga telefon qila olasizlar. Qayerda mashinasi bu aka? Hozirda. Mashhad. Mashhad, Namangan shahar. Bo'la oradi aka. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miroxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 2016-yilda ishlab chiqarilgan 70000 yurgan toza gazi bormi aka? Yo'q, bu benzin. Benzinda. Toza balon. Balonlari yumshoq bo'laveradi. Xo'p, biz so'ragan obunachilarimizga hoppa. Mana bu tomondan ko'rinishlari mokri asfalt bo'lib ketdi mana mana shu yerda ikkita bor ekan. Ostlarga chiroyli qilib zo'r qilamiz. Kraskalari toza. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, eshik holati ko'rib turibsizlar, knopka lilolim. Sidina Zavodskoy salafonlar taqishib qo'yilgan. Rul holati, yurganini aytdik, magnitofon 70000 yurgan. Mashina. Hoppa.
Kımmat. Hop beskendi senir. Gel kor akümülatör. Kireske toza değişti. Motor açılmaya. Ben arkasal mı? Körün yetken bosa. Ake ehtiyat bulun. Zapaskeler durup da damkiler, balın külüç. Pardaları, boru çokları. Ha? Mustang YouTube. Aka nech pul endi buning narxi? 5.5. Kami bor, 5.5. Ozgina kam bo'l, ko'p emas o'mana. Ko'p emas. Baho berishdi mana shu bozorda, sir bo'lmasa. Baho berishdi mana shu bozorda. Nech pulda atrof aytdi? 48 qilishdi, qo'shilsa yuradi. Variant qachi? Beramiz. Ishonarli odam bo'lsa, 1-2000 puli borga chiqaradimi? Yarim pulni beraman. Yarim pulini bersa chiqadi. Telefon raqamingiz? 94lik. 421. 1514. Shu yerda mashinasi ha? Bo'l, Namangandagi. Qaysi kanalda chiqarilgan bu? 2011-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, GCB rangda. Bestimiz, hozir ma'lumotlarni beraman. Balonlari xo'p, almashtirib olsalaringiz ham bo'ladi. Lekin qo'ygan joyi atak yaxshi holatda. U Lux kondisionerim bu. Best kondisioner Lux. Bo'l. Oppa, yurgani qancha? 208 000 yurgan, akkumulyator holati. Pulti ham bormi? Bor. Pultlarigacha bor. Gazi ham bor. Motor yaxshi dur aka. Motor o'g'il zo'r, bo'lib ketmagan. Balonni almashtirsa, mashina xudo xolisa yangi. Kraskasi nech foiz? Kraskasi 10 000 xolos. 10 000 bo'ldi. 10 000 kraskasi bor ekan. Xo'p, polik, chig'ul bor. Ruh holati gilamlar tashab qo'yishibdi, yurganini aytdik. Mana salon. Mana arxiv holatlari. GCV rangda. Tonirovkalar qilib qo'yilgan arqadan ko'rinishlari. Hoppale. Gaz 65'lik. Maşina bütün ekan arkaları. Oğulları yan bütün idi. Tanirovka qilib qo'yilgan. Narxi nechi pul aka? 4300 kam borgan. 4300 kami bor, kelishtirib berasiz. Bu ishonarli odamga variantga chiqmaydimi? Boshqa oladigan. Ha, pul zarur. Kelishtirib xudo xolasa baho berishmadim sir bo'lmasa mana shu bozorda. Mana shu bozorda 3700 3700 qilishdi, qo'shilsa yuradi. Sizga dehqonchilik o'zini mashinasi bu? Telefon raqamingiz 93lik. 93lik 426 426 6687. 6687 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersak-a, telefon qilsam. Xo'p do'stlar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, oq rangda. Bu video registrator ko'rinyapti. Balonlari yumshog'idan qo'yilgan. Kraskasi qanaqa aka buni? 15 foiz bor. Atrofida? Ha, yuzaki, tashqisida ichi. Ha, tashqarida. Gazi bor. Ko'tar yo'q, chizilgan aka. Bo'la oladi aka. Akkumulyator holati. Pulti ham bor. Pult bor. Yurgani qancha ekan? Yurgani operatorda ozgina. Biz tabloga 200. Bo'ldi, ko'rib olamiz. Motori yaxshi, xudo xolasi. Rasxoti yo'q, ha? İşi holati. Xo'p, linolim chiqullar qilib qo'yilgan. Rul 238 ming yuribdi. Magnitofon Pioneer. Bagajda olsa bo'ladimi aka? Ochiqmi? Pioneer kolonkalar qilib qo'yilgan. Tonirovka. Mana salon.
zadni kamera i video registrator ko'rindi orqada. Narxi necha pul aka? 4000 kami bor. Qo'y joyiga tilpin. Kelishtirib berasiz xudo xolisa. Ha. Variantga beramizmi? Bankga banka beraveramiz. Bank orqali? Ha. $2000 puli borga bank orqali bita oladi. Baho berishdimi sir bo'lmasa mana shu bozorda? 3.5 naqd qilishdi. Qo'shilsa yuradi. Qayerda mashinasi bu aka? Shahar aka. Shahar Namangan. Ham chiroyli generalni ham beraveradi. Bo'laveradi, generalni ham beraveradi. Generalni yepcha qo'shsa nomiga ham tushadi. Telefon raqamimiz 90lik 214 5225 raqamlarga telefon qilaverasizlar. 2006-yilda ishlab chiqarilgan kraskalari toza. Gazlari bordur? Temir o'ka. Temir gazlari bilan. Balonlari yangi. Bo'laveradi. Xo'p. Motorlari yaxshi, ha? Hoppa. Xo'p. Akkumulyator yangi. Xo'p, motor yaxshi. Gazi bor. Mashina o'tkazar o'ka. Udari yo'q. Qimmat chexol polida. Qimmat chexol pollik qilib qo'yilgan. U kojinlik. Qutlarigacha bor. Ishi holati mashina luks. Rul, chexol mana, sidinalar bar. Lolum polik gaz magnetofon 151000 yurgan. Hoppa. Arqa salon. Ha, yaxshi, qaytib kelaver. Gaz turibdi. Bunisi necha pul aka? 3800 o'qib. 3800 kami bor. Kelishtirib xudolasa, buni bermaganimiz qancha? Buni 33-34 qilishdi. 33-34 qilishdi. Bank orqali bu ham bita oradi. Bo'laveradi. 1.5 puli borga chiqa oradi. Yo'q, yo'q. 2000 puli bor. 2000 dan atrofida puli borga chiqa oradi. Telefon milliongacha pul beradi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz bunga? 90lik 214 5225. Bu ham Namangan shahar. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib xudolasa beriladi. Aziz obunachilar, 2017-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, Matisimiz prostoy qutlari bo'lishi kerak mashinani. Xo'p. Gazlari bor, balonlari yaxshi holatda, mashina yurib turibdi. Yurgani qancha aka? 99000. Gazlari bor ekan, temir. Yurgani aytdik. Mashina prostoy. Lilo'nun kuyruğuna siz dinlemez, zavatsız koyun. Ake koldun aç koyun. Hop, akimlantır, kovalatı maşına yürüp durup, geldi bu. Balonları. Toza mashina aka. Arqa eshigida mag'dami? Petnomi? Kraskasi bor. Kalitni ochamiz arqani. Yo'q, hoda. Xo'p, gazi bor ekan do'stlar. Narxi necha pul deyapmiz? 4800 kami bor ozgina. Variantga beramizmi shanali odamga? Shtirga. Qayerda mashinasi bu? Shahar Namangan. Shahar Namangan shahardiki. Bermaganimiz bo'ldi mashina bozori sir bo'lmasa. 4350 berdim. 4350 bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Zapaskalari ham bordir, ha? Telefon raqamingiz? 90lik. Necha? 050 50 75. Qancha endi aka, 44ga beramizmi? 45 ga, dedingiz 45. Telefon qila olsan, kelishtirib berasiz. Bozoringizni bersan aka. Xo'p. Mashina lekin normalmi? Telefon qila olasizlar. Gazlari bilan. Do'stlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Balonlar yangi. Kraska qanaqa buni aka? Kraska aytib aytdim. Butun ha undan olasiz. Butun. Eda beda bor, atak mashina butun. Gazi bordu? Bor, temir o. Temir gazlari bor. Yangi bo'lgan, 5000 yurmadi ishlari. Hali 5000 yurgan yo'q, motor yangi bo'lgan. Akkumulyator holati.
خوب گازلر بود. 20 کنسنر لکس. 20 باز پرانس بود. یا 20 کنسنر لکس نه؟ کنسنر یهوده. اتاق من اینه چرگیچلر کنوب که خوب پولیک چیگولاق پولیان. یوریان 270 می. مگه این تفون با؟ Sen açtın mı? Lan kaç diye durgan açtım adamsın. Balonla yenge. Temir mi bu? Temir. Temir gaz balon. Narxi nech bilan aka? 3700. 3700 kami bor, kelishtirib beriladi. Dokument behijolat. Dokument, ha. Qayerdagi mashina? Qo'qondiki. Qo'qondiki. Xo'p. Dokument qayerda bitadi? Shu yerda bitadi. Generalni dastasiz o'zingiz? Generalni, ha. Xo'p, bermaganimiz bo'ldimi, sir bo'lmasa naqdi. Qanday qilishdi? Qanchani qadalgani? 3200 ga hozir ham beramiz. 3200 ga hozir bermadingiz, qo'shilsa yuramiz. Bo'laveradi. Tayyor mashina. Telefon qila olasizlar. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 352 352 yo 052 99lik 052 5554 5554 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersan aka telefon qilishadi. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Matisimiz. Kraska qanaqa deyiladi aka? Kraska polni. Kraska polni. Xo'p, narxi 3200 kelishamiz. Gaz, temir bo'ldi. Motorlar yaxshi aka. Motor qaroq qadir. Xo'p, Lux kondisioner, kondisioner ishlayaptimi? Kondisioner. Kondisioner ishlayapti. Salon. Mana ko'rib turibsizlar, lilolim chexollar qilib qo'yilgan. Yurgani 170 ming magnetofon. Chexol. Salon. $65 gaz. Aka dehqonchilik bu? Ha, o'zimiz. O'zingiz mashinangiz dehqonchilik. Aka 3200 kami bor-da. Baho berishdimi sir bo'lmasa mashina bozorida? Bir etta manda qilishgandir. Sırı bulmasa? 26'dan tutup başına kılıştı. 26'dan öttü. Aşağı atrafı da kılışı olursa koşulsuz yürüp olalım ondan olursa. Variyantke biramız mı bir işe alalım? Yok, variyantı o ne? Fakat iştirge. Kayırdı maşinası bu? Şakar iken, Namangan Şakar. Namangan Şakar. Maşa, pastı yakırdı. Şurada bir tane telefon rakamız. 99'lik. 99'lik. 916. 916. 1474. 1474. Bozoruz bir sanki. Sağ olun. 2006-yilda ishlab chiqarilgan mana Matisimiz oq rangda balonlari yangi qo'yib qo'yilgan. Kraskasi qanaqa amaki? Bitta eshigida kraska bor. Eshigida ichiga o'tmaganmi? Yo, ichiga o'tmagan. Chipda petnosi bor. Petnosi bor, yer berida, orqalarida. Orqasida. Orqa kapot, oldi kapot toza. Orqa oldi kapotlar toza. Akkumulyator holati, gazi bor. Yangi. To'rtta baloni ham yangi. To'rtta yangi balon. Yurgani qancha ekan? 300 oshiroq yurgan. Motor yaxshimi axir? Motor yaxshi. 300 mingdan oshiqroq yildi, motorlari yaxshi, balonlari yumshoq. Xo'p, salon, lilolim, chekul. Ko'rib turibsizlar. Mana. 375 ming yurgan magnetofonlar bor. Yo'q. Arqa ochiqmi aka? Çoklara joyda gazi bor.
Amaki neç pul veramiz endi bunga? 3 yarim deyapmiz, kelishamiz da. 3 yarim kami bor, kelishtirib sizga dehqonchilik, o'zini mashinasi. Yo, meniki tirichilik. Tirichilikda mashina. Bo'laveradi, variant variantga beramizmi, bo'lib berishga? Yo. Faqat naqdga. Naqdga. Sirib. Bitta eshigida bor. Yo, bu ana orqasida kichkinchina petnos bor ikkita. Bunaqa orqa og'i toza. 3 ta yon verda qilasizmi? 3 tepasida. Teparog'ida. Bo'laveradi. 350 so'm berishdi. 350 berishdi uje. Telefon raqamingiz 99lik. 99lik 511 511 9207. 9207. 3050 berishmabdi, qo'shilsa yuradi. Siz o'zingiz generalnikdamisiz? Ha, generalnik. Generalnikda. Mashina Anjondiki. Baliqchilik. Baliqchining mashinasi.